Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, mana ko'rib turganingizdek do'konimizga yangi partiya kelgan, yangi model diskalarimiz. Sizlarga hozir hammasini birma-bir ko'rsatib o'tamiz, faqat tez-tez o'tkazib o'tamiz. Отдельно bittasiga to'xtab o'tmaymiz. Xo'p, mana bu необычный diskalarimiz kelgan, seriyamati va yangi model вообще bitlariga, lekin gap yo'q, вообще необычный diskalarimiz kelgan. Mana ko'pchilik so'ragan mana shoxli qora matvi diskamiz qomudi, bundan ham keldi, yana 18 razmerdan. Pastdagi turgan qora matvi, bundan ham juda ko'pchilik so'rashgan. Mamin diskaga ahamiyat beringlar, hurmatli do'stlar. 17 razmer, razbutilkasi turgi 100, turgi 100, вообще не обычный. Hop, mana bu diskalarimiz bor, Audi yangicha dizayn. Shlipovka moshinalarimiz, Spark moshinalarga ayniqsa juda ham chiroyli turadi. Hop, spitsa variantimiz 5.4 razbutilkasi, bu ham не обычный yangi model. Audi model diskamizda qora glansli. Bu ham вообще не обычный, razmeri 19, 20 razmeri bor, 18 razmeri bor. Xo'p, bu yoqqa o'tamiz. Bu yoqda katta razmerlar, 20 razmerlar. Sizlarga bularni ham birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Bunaqa spitsa variantlarimiz, bunaqa Mercedes variantlarimiz. Juda ko'pchilik so'rashgan. Bunda bizdan 18 bor edi. Dokamizga taqib berganmiz. O'shandan keyin juda ko'pchilik katta razmerlarni so'rashdi. Mana diskiga ahamiyat beramiz. Вообще не обычный ranglari ham takoy boya ko'rsatib o'tgan 17 ga o'xshaydi. Bunaqa oynali, oyna sifat, вообще rangi вообще не обычный. Va mana diskiga ahamiyat beringlar. Audi dizayni yangichasi, yangicha varianti. Takoy skromni solidni turadi moshinalarimizga. O'sha aytib o'tganimiz spitsa, usti shlipovka, chetlari qora glansli, вообще не обычный Audi diskamiza va mana bu diskamizani 22-si bor edi bizda. Juda ko'pchilik so'rashdi, kichkina razmerini, Captiva moshinaga ayniqsa juda ko'pchilik so'rashdi, mana keldi. Kimga qiziq bo'lsa yozinglar, hammasini aytib o'tamiz. 19 razmer qora matvi juda ko'pchilik so'rashdi bundan ham. Yana keldi bu variantlarimiz va yangicha model 20 razmer Trailblazer moshinalarimizga, Tahoe moshinalarimizga 20 razmer qora matvi. Takoy derski skromniy vid. Boya ko'rsatib o'tgandek tepadagi необычный rang deb o'tganimdek, o'sha diskani seriy matvisi bu. Bu ham klassika haqiqatdan ham i bu diskamiz Audi dizayn diskamiz. Postga qo'yib o'tganmiz Equinox kattaroq razmer turdi. Bu o'shani 20 razmeri. Va o'zimga ham qiziq bo'lgan diskga 18 razmer juda ham chiroyli, chiroyli meni buyuradigan o'kalar tushunishadi bu diskani, вообще не обычный, takoy kuzovdan chiqib turadi, qora glansli. Kimga qiziq bo'lsa bu ham yozinglar, tushuntirib o'tamiz, parametrlarini aytib o'tamiz. Xo'p, Audi diskamizda qora glansli, bunaqa ramashka diskamizda ham qora glansli, usti shlipovka, вообще chiroyli turadi moshinada yangi modellardan. Xo'p, shoxli diskamizda usti shlipovka qora glansli, bu Audi diskamizda yangi kelgan modellar, bu ham qora glansli Audi, bu ham Audi qora glansli va Tesla. Tesla diskamizda, Tesla moshinalari hamma biladi, elektronniy, вообще не обычный bu ham. Takoy moshinada juda ham skromni solid turadi. Hali o'zimiz qo'yib ko'rmadik, to'g'ri. Xolisa endi qo'yib ko'ramiz. Audi diskalarimizda mana qora matvi, вообще не обычныйlar kelgan, ko'rishinglar mumkin. Qora matvi diskamizda. Xo'p, i bu yoq tarafga o'tamiz. Bu yoq tarafda ko'pchilik so'ragan 18 razmer 4x100 teshik diskalarimiz. 4x100 teshik. Juda ko'pchilik so'rashgan. Ko'rishinglar mumkin. Hozir 18 razmer 5 teshikli mana bu variantimiz ham keldi. Takoy spitsa, вообще не обычный klassika. Hurmatli do'stlar, kimga qiziq bo'lsa yozinglar, yangi modellar xudo xolisi yana bor. Xudo xolisi 15 razmerdan 22 razmergacha yangi modellar keldi. Kimga qiziq bo'lsa yozinglar, hammasini ko'ngildagidek qilib beramiz.